sputullar ayollarning eng sevimli bo'lgan sovg'asi hisoblanadi. Bugun ona jonimizga taqdim etib, xursand etishga harakat qilamiz. Lekin oddiy bermaymiz. Bu tillani gulning ichiga tiqib beramiz. O'zlar topishlar kerak bo'ladi. Demak, biz tabrigimizni boshlaymiz. Dunyoda shunday bir ulug' siymolar borki, bular oldida biz hammamiz ham birday qarzdormiz. Bu insonlar onajonlarimiz hisoblanishadi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Barcha-barchangizga xush kayfiyat tilagan holatda bugungi tabriklarimizga start bermoqdamiz. Bugun biz G'ijduvon tumaniga yetib keldik. Buxoro tabriklar YouTube kanalining ijodiy jamoasi bugun musofir yurtda yurgan farzandlar nomlaridan ularning onajonlarini, ya'niki bugun tavallud to'yimlarini nishonlab turgan Inobatxon onajonimizni tabriklab, xursand etishga harakat qilamiz. Ushbu guldastalar ayni paytda o'g'illari Dilshod akamizning qo'llarida tayyor holatda turibdi. Musofir yurtda yurgan o'g'illari Doston akamiz nomlaridan ham versa o'z bag'rlarida yurgan barcha farzandlar nomlaridan ham ularni tabriklab, yuzlariga tabassum ulashamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Ular chiqishlari bilan biz o'z dasturlarimizni boshlaymiz. Kechiksam xizmatu safardan yo'limga intizor ko'zlarim dunyoda eng shirin asaldan Şirinroq onamning so'zlari Bag'riga otilsam hidlari Jannatdan foya taralgan Onamning bir parcha jonidan Mening ham bir jonim yaralgan Bag'riga otilsam hidlari Jannatdan foya taralgan Onamning bir parcha jonidan Mening ham bir jonim yaralgan Yetti falakka nolishim Yetsa-da baribir g'am emas Onam bor hal bo'lar har ishim Omadim hech kimdan kam emas Hamma hammaga assalomu alaykum deb qolamiz. Assalomu alaykum qadrli mehmonlar. Bemalol qarsanglar chami bugungi shodiyona kunda albatta kayfiyat bo'lib o'tursa juda ham nur ustiga alo nur bo'ladi. Bugun biz mana shu faizli xonadonga yaxshi niyatlar bilan tashrif buyurganimizni alohida aytib o'tmoqchimiz. Ya'niki ushbu xonadonning qirolichasi hisoblangan Inobatxon onajon sizni tabriklash maqsadida biz tashrif buyurdik. Qolaversa ushbu xonadonning malikasi hisoblangan albatta farzandingiz Baxmal opamizni ham tavallud to'yimlaridan chin yurakdan tabriklaymiz. Keling yaqinroq marhamat qarsanglar sadosida albatta sizni va albatta qizingizni Bugungi samimiy shukrona kuningiz bilan muborakbod etib qolamiz. Doimo sog'lik, salomatlik sizlarni tark etmasin. Onajon hozir siz topishingiz kerak bo'ladi. Biz kimning nomidan sizni tabriklayapmiz? Farzandlarimni. Doston, Kulola kelini, Dilshod, Baxmaloy, hammasini. Albatta, albatta. Onajon siz albatta topdingiz. Bugungi davramizda yetishmayotgan, bugungi albatta mana shunday shodiyona kunda hozir o'zlari musofir yurtda yurgan farzandingiz Doston akamiz nomlaridan kelningiz, Gullola opamiz nomlaridan qolaversa o'z bag'ringizni to'ldirib yurgan Dilshod akamiz, Baxmal opamiz nomlaridan sizni chin yurakdan tabriklaymiz onajon. Hozir Dilshod akamizning qo'llarida turgan ushbu jannatim onam deb yozilgan guldasta ayni paytda siz uchun taqdim etiladi va hamma mehmonlarimiz tabriklaymiz deya bir ovozdan qutlab qo'yamiz. Marhamat. Onajon, bu hali hammasi emas. Hayotingiz nasib bo'lsa Doston akamiz kelgunlarga qadar, ular kelgandan keyin ham doimo shirin va totli tarzda bo'lishi uchun shirinlik tortlar ham ayni paytda siz uchun tayyorlab qo'yilgan. Buning hammasi sizning xursandchiligingiz uchun. Siz doimo xursand qolib yursangiz, farzandlaringiz uchun eng katta baxt mana shu hisoblanadi. Bugungi kunda mana albatta niyatlar qilgan holatda xonadoningizda Qur'on Karim xatmlarini o'tkazgan ekansiz, to'g'rimi?
Albatta tabriklaymiz. Har doim mana shunday xonadoningiz faizli kunlarga boy bo'lishini, qolaversa mana shunday qo'shaloq tug'ilgan kunlar nishonlanib turishini yaratgandagi ezgu niyatlaringizga so'rab qolamiz. Do'stlar akamiz bir narsani alohida ta'kidlab o'tdilar. Otajonimiz, onajonimiz bizni voyaga yetkazgunga qadar ko'p qiyinchiliklar boshlaridan kechirganlar dedilar. Mana shu barcha qiyinchiliklaringiz orajon ortda qolgan rost bo'lsin. Bundan buyog'iga farzand nabiralar baxt tukamoni ko'rib yurishga yaxshi ma'noda majbursiz desak adashmagan bo'lamiz. Chunki onajonlarimiz doimo farzandlarini baxt tukamonini ko'rishga har doim haqlari bor deb o'ylaymiz. Onajon, bugungi kundan olgan taassurotlaringiz bo'lsa, o'zi kutganmidingiz shunaqa tabriklashlarimizni? Kutganmidingiz? Onajonlarimiz doimo mana shunday yaxshi kunlarda kutishadi. Farzandlarim nima qilishar deb, hozir uyingizdan nimalar o'tyapti? Bemalol bizni kuzatib turgan farzandlaringizga, qolaversa o'z bag'ringizda turgan farzandlaringizga chiroyli niyatlaringizni yo'llab o'tishingiz mumkin. Marhamat. Rahmat bachalarim, iloyimizga kiringlar, baxtimga iloyim sog' bo'linglar, dunyo turguncha turinglar. Sizlarni yaxshi ko'raman. Tezroq kelinglar, baxtimga kelinglar, sizlarni sog'ibdim. Rahmat deymiz, kattakon rahmat. Onajonimizning hozir ko'zlarida yoshlar ko'rib turibmiz. Bu ham bo'lsa albatta quvonch ko'z yoshlari. Ilohim, onajon, har doim ko'zingiz quvonch ko'z yoshlariga to'lsin. G'am ko'z yoshlarini hech qachon ko'rmang. Farzandlarni orqasidan ularning davrida davru davronlar surib yurish vaqti sizga va albatta ularning otajonlariga nasib ro'za aylasin deya niyatlar qilib qolamiz. Hozir esa so'z navbatini Fazliddin akamizning onajonlari Halimaxon onajonimizga berib qolamiz. Marhamat, keling yaqinroq. Onajon, marhamat. Bugungi kunni albatta mana shunday chiroyli o'tkazishimizda sizning ham hissangiz bor. Ya'niki farzandlarni to'g mana shu kungacha duolar qilib kelgansiz. Albatta ularning har doim rohatini ko'rib yurish vaqti sizga nasib ro'za aylasin. Marhamat qilib hozirgi so'z navbatini sizga beramiz. Keliningizni, qizingizni chiroyli niyatlar bilan tabriklab qo'yasiz. Marhamat. Bacalarım, bakli takli bilinler. Kıbrı yolculuğa gireyim, bana da bu gittiğinde bakar. Nasıl bir sanki yeni kalaylık düşürdüğüne, şuna dağlıkım harna mı çıkayım, kırk kalaylık. Ilohim aytganingiz kelsa rahmat deymiz kattakon. O'zi aslida onajon, hozir nabiralaringiz onajonlarga mana shunday hurmat e'tibor qaratayotganlarga sabab sizning ham sababingiz katta deb o'ylaymiz. Chunki siz nabiralarni duolar qilgansiz, qolaversa Fazliddin akamizga yaxshi ta'lim tarbiya bergan holatda katta qilgansiz. Albatta ular ham sizni bergan ta'lim tarbiyangizdan foydalanib farzandlarini tarbiya qilganlar. Bugungi kunda mana rohatini ko'rib yuribdi. Ilohim bardavom bo'lsin. Kelajakda do'stlar akam mana shu faizli xonadonga kirib kelganlarda ularni quchoq ochib peshonalarda o'tgan holatda kutib olish vaqti sizlarga nasib ro'za aylasin deya niyatlar qilamiz. O'zi aslida siz aziz onajonlarimiz bedor tunlarni kunlarga ulagansizlar, to'g'rimi? Hammangiz bir qo'lingizda dunyoni, bir qo'lingizda beshikni tebratib, yemay yedirib, kiymay kiydirib, farzandlaringizga go'zal tarbiyalaringizni berib, to'g mana shu kunga qadar yetkazgan bu siz aziz onajonlarimiz hisoblanasiz. Ilohim ko'zlar tegmasin, farzandlarni orqasidan har doim rohatlanib ko'rib yurish vaqti sizga nasib ro'za aylasin. Bu hali hammasi emas onajon. Hozir sizning qo'lingizda chiroyli guldasta turibdi, lekin guldastaning ichida Do'stam akamiz tomonlaridan berkitilgan yana bitta sovg'a turibdi. Buni o'zingiz topishingiz kerak bo'ladi. Marhamat, qarsaklar sadosida hozir onajonimiz ushbu sovg'ani topib biladilarmi yo'qmi, birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Ushbu sovg'a ham aynan siz uchun onajon, ayollarning eng sevimli bo'lgan sovg'asi, ya'niki tilla bilaguzuklar ayni paytda sizga taqdim etiladi. Marhamat qilib Baxmal opa, o'zingiz onajoningizga taqib qo'yishingiz mumkin. Yer
oldin do'stlar akamiz aytib o'tdilar. Onajonimiz ushbu sovg'adan xursand bo'lgandan so'ng, aynan onajonimizning o'zlari singlim Baxmaloyga ham chiroyli sovg'a topshirib qo'ysinlar. Ularga ham tillalar yuboramiz. Marhamat qilib, ushbu albatta tilla uzuklarni ayni paytda sizga topshiramiz va albatta o'zingiz Baxmaloy xonga topshirib qo'yishingiz mumkin. Marhamat. Qarsanglar sadosizlar. Mana faqat o'g'li, mana bor chakurat qurolicha, qurolicha, qurolicha. Endi esa davlamiz markaziga ushbu xonadonning sultoni hisoblangan Fazliddin akamizni chorlab qolamiz. Fazliddin aka, yaqinroq tashrif berishingiz mumkin. Bugun mana shunday chiroyli kunda onajonimizning, qolaversa qizingizning tavallud to'yini nishonlanib turibdi. Ularni albatta tabriklash uchun hozirgi so'z navbatini sizga berib qolamiz. Marhamat. Onajonimizga shu paytgacha aytmagan chiroyli niyatlaringiz bo'lsa, hozir aytib olishingiz mumkin. Marhamat. Ancha bunday ismdan chiqib ketgan. Mayli. Bu yoshini yani köpünü görsün. Bacalarım boşu yollamın desin. Musafir gelirken bacalarımız sol salamadığını desin. İçlerinde olmadığını versin. Rahmat. Rahmat bacalarım. İloyim yüzge kırınlar. Kuda sizlerini sillesin. Bu yıl şu var yenge uylay oluş nasıl kısın sılaga bacalarım. İlohim aytganingiz kelsa rahmat deymiz kattakon. Azaldan bir gap bo'lib kelganki, hech kimsa tanlamas ota-onani. U kimdan tug'ilsa, shudur onasi, uni kim yaratsa, shudur otasi. Qay kunga duch kelsa, shu zamonasi. Yangilash mumkindir bu zamonani, ammo yangilab bo'lmas ota-onani. Bu o'tmishning gapi, bilmadim ro'yodir chindir. Bu kalomdan hikmat topadi kimdir? Yana kimdir nuqson axtarib yashar? Ba'zilar o'z aqlidan maqtanib yashar. Kimningki tafakkuri bo'lsa ziyoda, ota-ona nomin ulug' tutsin dunyoda. Otasiz qolmasin hech qanday go'sha, onalarning poyiga joningni to'sha. Qarang, yuzlariga ajib oralab qolgan. U bir umr farzand deb yugurib chopgan. Peshona teridan topgani halol, farzandga sarflagan bekam bemalol. Agar bo'lsa vijdon aylangiz javob, ota rizoligi eng ulug' savob. Onajoning esa boshingga ko'tar, bu dunyo g'animat, bu kunlar o'tar. Ayni damda kimdir kimgadir farzand. Bu dunyo misoli charxpalak, garchi kimki ota-onasiga qanchalik hurmat aylasa, shuni qaytaradi kichkintoylari. Ulug' o'ssin jajji jonajonlarimiz, bo'lg'ulishsin sizday otajon-u onajonlarimiz. Ilohim doimo farzandlar baxtu kamolni ko'rib yurish vaqti sizlarga nasib ro'zi aylasin. Hozirgi so'z navbatini esa akalarimni yo'qliklarini bildirmay yurgan Dilshod akamizga berib qolamiz. Marhamat. Rahmat deyiniz kattakon, rahmat. Endigi so'z navbatini esa 24 yil avval onajonimizning tavallud ayyomlarida sovg'a bo'lib kelgan qizaloqlarga, ya'ni Baxmaloy xonga beramiz. Marhamat. Onajonim, payg'ambarga ummat degan kuniz shukrona kuniz muborak bo'lsin. Sizga uzoq umr, bitmas baxtlar tilayman. Bugun olamda ochilar nurlar, o'zgachadir hattoki quyosh. Qutlug' yoshingiz muborak onam, sizga yozdim men bugun hayot. Sizni bergan mehringizdan tog'lar toshi bo'lar qum. Agar olamda bugun axir siz tug'ilgan kun, oqsut berib o'stirdingiz. Bilmadiz to'g'ri kun uyqu yiqilgan chog'imda volidan menga qo'shilib yig'ladingiz. Sizga baxtlar tilayman onajonim.
Nakketullah'dan sizge tahtlar tileyman. Bülün her on yanımızda, bizge şirin bülün her on, hatta kargen çoğuzda hem. Yüz yaşlığa kirin ona canım. Rahman, farzandlaringiz tillardan çıkan ushbu so'zlar tayyorlanmasdan albatta sizga taqdim etilmoqda. Ya'ni ki bular sezmagandilar, bilmagandilar. Biz bularga tabrik so'zlariga navbat berishimizni, lekin hozirgi aytilgan barcha niyatlar yuraklardan chiqdi onajon. Muhim bo'lsa albatta sizni, Fazliddin akamizni, qolaversa Halimaxon onajonimizning yaxshi ta'lim-tarbiya berganingizdan dalolat beradi. Bugun xursandchilik kuni, to'g'rimi onajon? Xursandchilik kunini yanada boyitish maqsadida Do'ston akamizning ikkinchi iltimoslari bor. Onajonimga, buvijonimga, otajonimga kelgan yaqinlarimizning hammalariga sho'x tarona qo'yib beringlar, chiroyli raqslarga tushsinlar dedilar. Marhamat qilib hozir yangraydigan sho'x tarona aynan sizlar uchun yangraydi, hammani raqslarga chorlab qolamiz. Bag'riga otilsam hidlari jannatdan kifoya taralgan. Onamning bir parça jonidan mening ham bir jonim yaralgan. Yetti falakka nolishim yesada baribir g'am emas. Onam bor hal bo'lar har ishim. Omadim hech kimdan kam emas. Yetti falakka nolishim yetsada baribir g'am emas. Onam bor hal bo'lar har ishim. Omadim hech kimdan kam emas. Allah'tan sorayman erta kech panohingda asra deb onamni. Kuchim yo'q onamsiz mening hech. Ijobat qilginda duomni. Onajon sizsiz ku jannatim. El uzra topilgan hurmatim. Onajon sog' bo'ling doimo. Aytmoqqa cheksizdir rahmatim. Falakka nolishim yetsada baribir g'am emas. Onam bor hal bo'lar har ishim. Omadim hech kimdan kam emas. Yetti falakka nolishim yetsada baribir g'am emas. Onam bor hal bo'lar har ishim. Omadim hech kimdan kam emas. Onajon, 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 omadim hech kimdan kam emas. Mehribonim, onajon, o'g'lingiz hech kimdan kam emas. Onajon, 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 omadim hech kimdan kam emas. Mehribonim, onajon, o'g'lingiz hech kimdan kam emas. Albatta onajon, bugun farzandlaringiz yaxshi niyatdalar, ya'ni ki onalarni tabriklayaptilar. Bu albatta barcha qo'l sizga ko'rsatayotgan mehr oqibatlari sizni ozgina bo'lsa-da xursand qilgan bo'lsa, farzandlaringiz bu qilgan xizmatlari Alloh taoloning oldida ibodat sifatida qabul bo'lishini tilab qolamiz. Chunki ota-onaga xizmat qilish, ularni yaxshi kunlarda yo'qlab qo'yish, eng asosiysi onajonlarning mazlum ko'ngillariga albatta xush kayfiyat bag'ishlash har bir farzandning ham qarzi, ham farzi hisoblanadi. Allasiga alishmasman dunyoni. Ming bitta duodan afzal har so'zi. Devona qilurman dardman daryoni, bir tomchi yosh ila namlansa ko'zi. Terib qo'ysang barcha shoir deganmi, she'rlarimni tog'ning baland toqiga. 10,000 ta majnun xat nima bo'libdi, arzimas sochingizning bitta otiga. Shirk emas kechirsin xudoyim o'zi, men faqat onajonimni tavof qilaman. Boshidan o'girib ichgan suvimni 100,000 ta zamzamdan afzal bilaman. Bilsam, o'zi tirik ma'budga qonadi.
Aslında mehringizden bunyod bo'libmiz. Nurday pok, oppoq kabasiz ona. Biz esa oq kaba izlab yuribmiz. To'g'risi dunyoni o't olib ketar onajonimni sog'inib yig'lasam agar. Bizdagi farzandlar bir tengga qimmat. Onasining duosini olmasa agar. Ilohim har doim farzandlaringiz sizni duoingizni olib yurish vaqtiga muyassar bo'lsin. Fazliddin akamizning duolarini olgan holatda katta-katta to'ylar qilganda ham o'zlaringiz duoda bo'lib turgan holatda yelkama-yelka turish vaqti sizlarga nasib etishini tilab qolamiz. Fazliddin aka kelasi yaqinroq marhamat. Ushbu xonadonning sultoni sifatida albatta farzandlaringiz bilan shirin duoingiz bilan siylab qo'yasiz, chunki ota-onalarning duosi bevosita Alloh taologa yetib boradi. Marhamat. Mayli bacharalarim, sog'-salomat, yaxshi ishlangan, ishlaringiz omadini bersin, Alloh. Tinch, sog'-salomat, yoshlarni katta qilgan. Obringlar bacharalarim, rahmat. Rahmat. Ular bo'lsinga, farzandlaringizdan, yaniki qarindoshlaringizga sog'omonligi, ular rahmat. Do'stlar aka, farishta yuzli otajon onajonimiz bor ekanlar, ularni hamisha duolar ostida qayerda bo'lishlaringizdan qat'iy nazar Alloh panohida yurishlaringizni tilab qolamiz. Hozir kelgan barcha yaqinlaringiz sizlar uchun chiroyli qarsaklar chalishmoqda, eshityapsizlarmi? Rahmat. Doimo sog'lik, salomatlik sizlar tark etmasin. Onajon xursand bo'ldingizmi? Ularni hamma-hammasi sizning xursandchiligingiz uchun, Fazliddin akamizning xursandchiliklari uchun. Sizlar doimo xursand holatda yursangiz, farzandlar uchun eng katta baxt mana shu ekan. Hamisha mana shunday xursandchilik sizlarni hech qachon tark etmasin. Fazliddin aka, bu hayotda ikki toifa farzandlar bo'lar ekan. Ular umuman mehnat qilmasa ham bo'laverar ekan. Birinchi toifasi ota-onasining duosini olgan, rozi rizoligini olgan farzandlar mehnat qilmasa ham Alloh taolo tomonidan baraka topar ekan. Ikkinchi toifasi esa ota-onasining duosini olmay, ularni rozi qilmagan insonlar ham mehnat qilmasa bo'laverar ekan. Chunki ular qancha mehnat qilsa ham barakasi bo'lmas ekan. Shunday ekan, hamma farzandlaringizga barakalar tilab qolamiz. Barakali farzand bo'lib sizlarni ko'zingizni quvontirib, dilingizni yayratgan holatda mana shu fayzli xonadonga kirib kelganlarda ularni quchoq ochib kutib olish vaqti sizlarga nasib ro'zi aylasin degan mehmonlarimiz yana bitta guldiroz qarsaklarni chalib qo'yishadi. Albatta sizlarni esalik uchun fotosuratlarga tushishga chorlab qolamiz. Marhamat, ushbu fotosuratlar esa do'stim akamizga yuboriladi. Qirolicha bu mani onam bo'lar, qirolicha bu mani onam bo'lar, mani faqat u bilar, mani borimcha ko'rar. Qirolicha, qirolicha, qirolicha bu mani onam bo'lar, qirolicha bu mani onam bo'lar, mani faqat u bilar, mana borimcha ko'rar qirolicha.